Kunning eng muhim voqea hodisalari tafsiloti Kun Zamon kanalida. Barcha ma'lumotlar tekshirilgan va xolisona baholangan. Shu sababli ikkilanishga hojat yo'qdir. Endi esa bugungi dasturimizning qisqacha mazmuni bilan tanishing. Sentyabr oyida Rossiyaga aviaqatnovlar tiklanishi mumkin. O'zbekiston sentyabr oyida Rossiyaga aviaqatnovlarni tiklashi mumkin. Bu haqda Sanitariya epidemiologik osoyishtalik agentligi direktori Bahodir Yusupaliyev ma'lumot berdi. Uning ma'lum qilishicha, sentyabr oyidan Rossiya bilan aviaqatnovlar tiklanishi mumkin. Rossiyaga aviaqatnovlar sentyabr oyida tiklanishi ham mumkin, ammo shuni tushunish kerakki, biz 15-maydan boshlab karantinni 2 oy davomida ushlab turdik. Keyin u yengillashtirildi. Natijada kasallikning keskin o'sishi etildi va 15 avgustga qadar yana navbatdagi karantinni joriy etishga majbur bo'ldik. 15 avgustdan boshlab u biroz yengillashtirildi va 5-sentyabrdan boshlab yangi yengilliklar joriy qilindi. Biz barcha mamlakatlar singari maktablar, maktabgacha ta'lim muassasalarini ochyapmiz. Endi respublikadagi vaziyatni baholash uchun vaqt kerak. Agar kasallik holatlari kamaysa, bu aviaqatnovlarni tiklash uchun sharoit yaratadi, dedi u. O'zbekistonliklar Rostov vokzali hovlisida tunamoqda. Ular och va yupun. Pandemiya sabab Rossiyada qolib ketgan o'zbekistonliklar murojaat yo'lladi. Ular O'zbekiston hukumati, xususan Tashqi ishlar vazirligi va Transport vazirligidan Rostovda qolib ketgan 3000 ga yaqin o'zbekistonliklarga e'tibor qaratishni so'ramoqda. Ma'lum qilinishicha, erkaklar, ayollar va bolalar bir necha kundan buyon Rostov viloyati Pervomayskiy tumanidagi poyezd vokzali hovlisida tunamoqda. Ular oziq-ovqat, yotoq va sharoit yo'qligidan shikoyat qiladi. Bir necha kundan buyon sovuqda ko'chada tunayotganliklari ma'lum qilingan. O'zbekistonda ham pandemiya davom etmoqda. Rostovdan so'nggi bor 26 avgust kuni 918 kishi olib kelingandi. O'zbekiston Rossiya bilan temir yo'l qatnovlarini 17 mart kuni to'xtatgan edi. Tashqi ishlar vazirligi o'zbekistonliklarning xorijiy davlatlarga kirishi uchun asosiy talablarini e'lon qildi. Tashqi ishlar vazirligi 2-sentyabr holatiga ko'ra, sanitariya epidemiologiya talablari mavjud bo'lgan 49 ta mamlakatdan iborat ro'yxatni taqdim etdi. Mamlakatdan chiqib ketishni istaganlar O'zbekiston bilan to'g'ridan-to'g'ri muntazam aviaparvozlar bor yoki yo'qligini ham tekshirishlari mumkin. O'zbekistondan chiqib ketishdan oldin boradigan mamlakatga kirish talablarini diplomatik vakolatxonalar orqali batafsil aniqlashtirish va boradigan mamlakatga kirish huquqini beradigan asoslar mavjudligiga ishonch hosil qilish tavsiya etilgan. Rossiyada to'y korteji vaqtida halokat sodir bo'ldi. Ingushetiyada to'y korteji poygasi paytida 3 rossiyalik halokatga uchradi. Ular kelinning mashinasi yonidan joy olishga intilishgandi. Bu vaqtda vaziyatdan xabardor manbaga asoslanib, Interfax agentligi xabar bermoqda. Kadrlardan ko'rinib turibdiki, katta tezlikda harakatlanayotgan mashinalardan chetroqqa o'tgan, ammo boshqa mashina bilan to'xtashgan. Boshqa yo'l harakati qatnashchilari to'xtab, avtohalokat sodir bo'lgan joyga yugurishgan. Hodisa yakshanba kuni tushdan keyin sodir bo'lgan. Kortej qatnashchilaridan biri Mercedes avtomobili u qarama-qarshi chiziqqa chiqib ketib, VAZ-2115 bilan to'xtashgan. Interfax xabariga ko'ra, xorijiy avtomobil salonidan giyohvand moddalar topilgan va uning haydovchisi voqea joyidan qochib ketgan. Ayni damda tekshiruv ishlari olib borilmoqda. Rossiyada koronavirus qurbonlari soxtalashtirilganligi ma'lum bo'ldi. Rossiyada koronavirusdan o'lgan bemorlar sonini yashirgan shifoxonalar aniqlandi. Bu vaqtda Rostravnadzor rahbari ma'lum qildi. Xabarga ko'ra, shifoxonalarda koronavirusdan o'lgan bemorlarga boshqa kasalliklar tashxisi qo'yilgan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Rossiya koronavirusdan o'limni hisoblash bo'yicha Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tamoyillariga asoslangan yangi tizimga o'tganligi haqida xabar berilgan edi. Abdulaziz Komilov Moskvada Shanghay hamkorlik tashkiloti tashqi ishlar vazirlari yig'ilishida qatnashadi. 2020 yilning 9-10 sentyabr kunlari O'zbekiston tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov boshchiligidagi delegatsiya Moskva shahrida bo'lib o'tadigan Shanghay hamkorlik tashkiloti tashqi ishlar vazirlari kengashining yig'ilishida ishtirok etadi. Bu vaqtda vazirlik matbuot xizmati xabar berdi. Tashqi ishlar idoralari rahbarlari bo'lajak Shanghay hamkorlik tashkiloti sammitiga tayyorgarlik bilan bog'liq masalalarni muhokama qiladilar. Hamda dolzarb xalqaro va mintaqaviy muammolar bo'yicha fikr almashadilar. Tashrif davomida O'zbekiston delegatsiyasi Moskva shahrida qator ikki tomonlama uchrashuvlarni o'tkazish rejalashtirilmoqda, deyiladi ma'lumotda.
Sentyabrda ham 30 kishilik to'ylarga cheklov saqlanib qoladimi? 7-sentyabr kuni bo'lib o'tgan brifingda koronavirusga qarshi kurash shtabi a'zosi Rustam Ikromov sentyabr oyida to'ylarga cheklov saqlanib qolinishini aytib o'tdi. Rustam Ikromovning ma'lum qilishicha, Respublika maxsus komissiyasining 2020-yil 31-avgustdagi 45-sonli bayoniga muvofiq, ayni kunlarda 30 kishilik to'ylar o'tkazilishiga ruxsat berilgan. Agar karantin choralari kuchaytirilmasa, shu tartib sentyabr oyida ham davom etadi, deydi mutaxassis. Respublika maxsus komissiyasining qarori bilan 2020-yil 5-sentyabrdan O'zbekistonda karantin talablarini qisqartirish bilan birga bir qator karantin cheklovlari saqlab qolinishi ma'lum qilingan. Jumladan, oilaviy tantana, to'y, maraka va marosimlarni fuqarolarning uy-joyi va hovlisining o'zida 30 kishidan ko'p bo'lmagan holda, sanitariya va gigiyena talablariga qat'iy rioya etgan holda o'tkazish belgilab qo'yilgan. Farg'onada pul evaziga o'qishga kiritadigan ishbilarmon qo'lga olindi. Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Besharq tumani bo'limi va ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazildi. Unda fuqaro firibgarlik yo'li bilan daromad orttirish maqsadida boshqa bir fuqaroning ishonchiga kirib, uni yuqori lavozimda ishlovchi tanishlari orqali Qo'qon davlat pedagogika institutiga o'qishga kiritib qo'yish evaziga 5000 AQSh dollarini olgan vaqtida ashyoviy dalil bilan qo'lga olingan. Mazkur holat yuzasidan fuqaroga nisbatan Jinoyat kodeksining 168 va 28-211 moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazilmoqda. Namangandagi 12 maktabda 7-sentyabr kuni tajriba tariqasidagi ilk darslar bo'lib o'tdi. Namangan viloyatida 7-sentyabr dushanba kuni 12 maktabda tajriba tariqasida ilk darslar boshlandi. Bu vaqtda viloyat hokimligi matbuot xizmati xabar berdi. Xabarda aytilishicha, birinchi kun darslarga jami 4,5 ming nafardan ortiq o'quvchi kelgan. Tajriba tariqasidagi ilk darslar uchun maktablar har bir shahar tumanida bittadan tanlangan. Maktablarda buning uchun puxta tayyorgarlik ko'rilgan. O'quvchilarning tana haroratlari o'lchanib, qo'llariga antiseptik vosita yordamida ishlov berilgan. Har 2 soatda niqob almashtirishlariga e'tibor qaratilgan. Viloyat xalq ta'limi boshqarmasi matbuot xizmatining ma'lum qilishicha, Namanganda 9-sentyabr kuni yana 16 maktab faoliyati boshlaydi. 11-sentyabr kuni ularning soni 24 tani tashkil etadi. 14-sentyabrdan esa viloyatdagi 705 maktablarning barchasi ochilishi rejalashtirilgan. Ma'lumot uchun viloyatda 2020-yil 25-26 avgust kunlari o'tkazilgan so'rovnomalarda ishtirok etgan 395 ming nafar o'quvchining ota-onasi farzandlari uchun an'anaviy o'qish usulini tanlagan. 96 ming nafardan ortiq o'quvchining ota-onasi esa onlayn darslarni ma'qul deb topgan. O'zbekistonliklar qayerga parvoz qilishni istamoqda? So'rov natijalari. Ma'lum bo'lishicha, so'nggi oy ichida o'zbekistonliklar eng ko'p Rossiya, Turkiya va Janubiy Koreyaga chipta izlashgan. O'zbekiston bosqichma-bosqich xalqaro aviaqatnovlarni tiklashni boshlamoqda. Shu munosabat bilan Aviasales o'z tadqiqot o'tkazdi va karantin vaqtida o'zbekistonliklar qayerga parvoz qilishni xohlashini hamda yaqin oylarda qayerga chipta izlashganini aniqlashdi. Ma'lum bo'lishicha, so'nggi oy ichida o'zbekistonliklar eng ko'p Rossiya, Turkiya va Janubiy Koreyaga chipta izlashgan. Samolyot aviakompaniya O'zbekiston havo yo'llari, Uzbekistan Airways xalqaro aviaparvozlarni tiklamoqda. Qayerga uchishi mumkin? Sentyabrdan Qayerga uchish mumkin? Sentyabrdan dekabrgacha o'zbekistonliklar uchib ketishni xohlagan 3 top ommabop mamlakat: Rossiya, Turkiya va Qozog'iston, deyilgan xabarda. Rossiyaga chipta izlashlarning umumiy hissasi 60%dan ko'proqni tashkil etadi, biroq o'zbekistonliklar hozircha bu mamlakatga parvoz qila olishmaydi.